Hasan, sen nuqul bir yerda ekansan, men bu yerda sal savol paydo bo'ladi. Faqat puli boshqaruv deydigan momentlar bo'lgandan keyin 2011-larda kecha mana Akmal Fayziyev bilan Asqar aka Venkomdagi suhbat qilganda zo'r narsani hatto kesib sherikchilikda qanaqa bo'lish kerak deganda bizani 2011-gacha kelib bo'lishimizga sabab 2007-dan boshlab yoki 2006-dan boshlab kelamiz ham Yusufdan topyapmiz. Men o'sha passivni uchreditel pozitsiyasiga o'tdim. Men Akmaldan, Zafar akamdan, undan so'rayman, aka sal sezonmi, aka mana xijolat bo'yaptilar. Chunki ular topgan pulni uyga, to'yga, unga bunga ishlatayotganda menda lishni pul bor, dekusga tikyapman. Xudoyim faktorga o'xshab, dekusga 6 yil boqqanman-da. Nech pul bo'lsa, boqaveraman. Sen hayoling yoqqa ketyapti. Bir xil yusumni olib bo'lyapmiz. Men aytdim, Ikrom aka, men kecha Zafar akamdan so'ravdim, Akmaldan so'ravdim. Davay aytdim, men za management emas, dividendga sherik qiladigan management opsiyasini qo'shinglar. Management 100% bo'lsa, men chiqmadim. Za management 100% 100% siz oling dedim. Men oylikka kelmadimmi? Oylikni narxi bor. Xuddi meni oz masalan top menejer qo'yganmiz-ku. Top menejer funksiyasi siz ham upravlayuvchi partnyormisiz? Bugun top menejer narxi 100% bo'lsa yoki 10 million bo'lsa yoki 20 million bo'lsa, u funksiyani ham oling. Men faqat dividend bo'lishayotganda kelaman dedim. Azginadan keyin baribir hali boyiga narsa o'tdi-o'tdi-da, ke Hasan o'quvchilik uchun mana shu yerga menimcha yaqinlashdi dedi. Yo senga o'tsin yo menga o'tsin matematikasi. Uni qanaqa bo'lishi, uni ham alohida tarixlari bor. Bu ham keyin yo'q. Xullas kelar taxmini men bejiz qiz nimalarni aytmaymiz. Uqtiy mana bu yerda savol keldi. Bu yerda qanaqa qilgansizlar? Bu yerda qanaqa qilgansizlar? U kitobda yo'q narsa-da. 2011-larda taxminan Hasan akamlar bo'lishdilar. Undan keyin mana har birtamiz o'zimizni biznesimiz. O'shanda ham hali teng bo'lganimizda ham 3 yil 4 yildan keyin kimdir biznesi zo'r, kimnikidir bunaqa bo'lganda. Unda lekin aytardikki, bo'lingandan keyin issig'i ham soniki, sovug'i ham saniki. Strategik muammo paydo bo'lsa, biz problem. So'z deb oilaga murojaat qilish qadriyatimiz zo'r edi. Ota-onamiz, aka-ukalar, chunki birga bo'lganimizda baraka zo'r bo'lgan. Rost xuddi hozir infaktorga o'xshab haftasiga o'sish bo'lganda, temp rost xodimlar ham, sovdalar ham alohida bo'lganimizdan keyin oldinga baraka bo'lmaganda, o'zimizni o'zimizga ajrat bo'lmaydigan deganda men o'zim zo'r bo'lsam kerak dirdim. Alohida bo'lgandan keyin finans yo'qolganini sezishni boshladim. Bitta balon yo'q. Proizvodstvo oqsayotganini sezdim. Zakup, strategiya, bezapasni oqsayotganini sezdim. Faqatgina meni prodajam meni aqlliligimdan dalolat emas. Anu narsa shu paytgacha mansiz men o'ylamaganman-da. Ikrom akamda xuddi shunaqa kadri zo'r, marketing bilan prodaja oqsayotdi. Husanda boshqa narsa o'xshayapti. Biz to'g'ri maslahat beramiz. Sen so'ramasang men aytmayman. Kerak emas, tiqilmayman. Yoqmasa nima qilaman? Sen o'zing aqllisan degan narsalar bo'lar. Lekin qoqilsa so'z degan so'z bo'ldi, no comment. Men aytolmayman, kir bilganingni qil, men ketdim dedim. 2-3 oy men Husan masalan biznes krizisdan olib chiqardi 50 ta xodimni 20 tasini bo'ldi qilsa, 20 tasini 50 tasini bo'ldi qilsa, 50 tasini qilardi. Chunki trezvoy odam kelardi, shu so'z rejimiga murojaat qilarsan, mabodo qo'qilsa, lekin kelishib operatsiya qilish kerak, kimdir trezvoy odam qilish kerak edi, chunki bu odam yaxshi niyat bilan qiladi, lekin ko'zga ko'ringan, ko'rinmagan muomala chiqib urardi. Hasan akam zo'r prodavez bo'lganlar bilan ko'pincha misol qilamiz u. Borib 11 ta gol urishlari mumkin. Bu degani o'yinni yutdilar degani emas-da, 12 ta gol qo'yib yuborsalar yutqizib urardilar. Men masalan 2 ta gol qo'yib urishim mumkin, lekin 1 ta gol qo'yib yuborsam o'yinni yutishimiz mumkin. To'g'ri, biznesda ham qarich bor, yutish, yutqizishingiz bor. Vrodi hamma narsani zo'r qilasan, ammo bitta rasxodingiz ko'payib ketsa ham haligi gapda, zavod bor-u, bu yoqda hech narsa yo'q-da, ko'taraman desiz. Cho'michni ko'tarsangiz hech narsa chiqmaydi. O'shanchi u bo'lgan, keyin mana 13-chi yildan keyin, 14-chi yildan keyin Dex bor, Daily alohida, masalan boshqa bizneslar bor, Okukelada. Bugungi kunda hali ko'pincha aytamiz, oilaviy bizneslarimizda unga yaqin yo'nalishlar bor. Xudoga shukr, qaysi yo'nalishda bo'lsak, har bittasi o'zini segmentida nomer adin. Poligrafiyada printuzi eshitganlar bormi? Printuzi eshitmagan bo'lsa, obязательно tavsiya qilamiz. O'zbekistonda hech kimda yo'q, abarodoni printuzda bor. Uncha-muncha davlatda nimasidan ham, uncha-muncha xususiy nimada ham printuzda nomer adin pozitsiya. Chunki abarodonisini o'zi undan oxirga qo'ygan kechagi bloknotlarni ham ko'rdinglar-ku, PP'dagi executive. 800 ming evrolik bitta abarodon hatto kesengida yo'q-da. Shunaqa yaxshi zo'r bo'lmoqda. Poligrafiyada, masalan, Daily O'zbekistonda abiyom prodajasi bo'yicha nomer adi. Menimcha har bir yili bu yerda bir marta bo'lsa ham Daily ni ishlatgansizlar. Dekis o'zining sohasida nomer adi. Infactor masalan, bu soha bizga yengildi. Biz Hasan aka bilan aytardik, zerikdik-da orada sal zerikish bo'ldi. Biz ham hatto men Daily ga kirmayman. Mana
PP orollardan keyin hali Deliga kirganim yo'q. Infaktorga lekin o'sha kuni kelib, samolyotda chala uxlagan bo'lsak ham infaktorga kelamiz. Deli biznesimiz avtopilotda уже rahbar qo'yilgan, direktor qo'yilgan, unaqa sistemalarga ham kelingan. Hozir so'radinglar sistemaga keltirish mexanizmi qanaqa? Hatto oilaviy biznesda ham masalan ham sherikchiliklarimiz bor. Ham sistema nayomni xodimlar qo'yilgan, direktor qanaqa, boshqa qanaqa. Infaktor Hasan aka bilan bizani haligi 40 dan keyingi proyektimiz deymiz. Orada zerikib, rasa o'zimizni qidirdik. Orqaga qaraydigan bo'lsa, 20 da office market tug'ilgan ekan, 30 da Dex tug'ilgan ekan, 40 da infaktor tug'ildi deyman-da. Xuddi 3 ta bolangiz bo'lganda. 10 yosh, 10 yosh, 10 yosh farqi. O'sha 3 ta biznesi asoschisi biz deb har doim padacha qilamiz. Mana endi bitta Husanniki deylik. Meniki dekiz, bir paytda tug'ilgan infaktor ikkalamizniki i office market semeyni katta birinchisi. Shunga qaramay qatkadir borib man dekiz hamda infaktor asoschisi desam, "Oke, office market asoschisi deb aytinglar" dedi. Haligacha hali office market brendi ko'z ochib ko'rgan odamlarga, hattoki infaktor bilan deli unchalik yo'q, infaktor bilan dekiz hali office marketchalik nimasi yo'q-da. O'shancha uni ham qo'shinglar dedi. Men ofis marketda asoschisini olib keldim degan narsa bilan nima qilaman? Bo'pti, qo'yavering deymiz. O'shaning uchun bo'pti mana biza bugun spesialni slayd tayyorlamadik chunki bor premyerlarni aytsak, men bu gapingiz zo'r bo'ldi, Husan aka endi savol keldi. Mana savolingizni men bu gapingizga, men bu gapingizga deysizlar. Masalan, Infactor bilan Hasan aka bilan sheriyimiz. Boshqasida masalan Hasan aka Dexta ayollar bilan. San, to'y eng katta narsa sherikchilik biznesda umuman 1 + 1 11 bo'lsagina sherik bo'lishimiz kerak. Ya'ni bir-birimizning kamchiligimizni to'ldirsak, men doimo nimaga o'xshataman? Futbol komandaga o'xshataman bizneslarni. Qaysi holatda sherik bo'lishingiz kerak? Qaysi holatda yo'q, sherik shart emas. Xodim sifatida olishingiz kerak. Qarindoshingizmi, jiyaningizmi, boshqami? Odatda masalan, futbolni komandaga o'xshatadigan bo'lsak, kimdir zo'r napadayish, kimdir zo'r varata bo'lsa, unda zo'r sherikchilik bo'lasiz. Ikkalingiz zo'r napadayishi bo'lsangiz, bu sherikchilik odatda uzoqqa bormaydi. Masalan, farqi infaktorda Hasan aka hali ham g'oyalar ko'p, men uni ketidan yurib sistemalashtirish uchun chiqish kerak. Generation ham ideya, praktikum ham ideya, executive ham ideya, hammasi ideya. Ideya g'ich-g'ich, bitta aylanib kelsa bitta proyekt tug'ilaveradi bo'ladi. Prokulkadan keyin. A uni Hasan aka shoshmay uni sistema qilish kerak. Ertaga siz boshlab ketasiz, chunki oldingi problemalar shu bo'lgan. Boshlab o'rganlar-yu, uni sistema qiladigan odam bo'lmasa yeydi-da. Siz yangi loyihaga o'tsangiz, xodimlaringiz mazza qiladi. O'g'irlikka imkoniyat paydo bo'ladi. Va biz ko'pincha tadbirkor buni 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 qilasa, xodim Hasan aka zo'r gazni bosvering deydi, rasa o'g'irlik bo'lgan. Eng sadoqatli xodimlari ketib ketganda, 2 marta bo'lgan bunaqasi. Chunki ishonib, bolam deb o'shaning uchun u joylardan ham o'tganmiz. U kerimsa qarindoshimiz ham oilaviy biznes boshlaganda bizda ham qarindoshlar bilan boshlangan. Lekin jiyan, jiyanlarimiz 10 ta 15 tada. Hozir bor jiyanlarimiz ichidan bitta ikkitasi qoldimi biznesimizda? Lekin ikkita xodimdan katta privilegiyasi yo'q-da. Ha, masalan, jiyanlar bittami ikkitasi qolgan bizani bizlar qolgan birorta jiyan yo'q. Beganalar direktor, beganalar buxgalter, beganalar shofer, beganalar zavskalat sistema qilish kerak. O'shaning uchun qarindosh zo'r bo'ladi degan joy yo'q. Qarindosh qachon zo'r bo'ladi? Boshlayotgan paytingizda gap yo'q. Puliz yo'q. Biznesingiz kichkina, birga issig'iga ham, sovug'iga ham chidaymiz, birga yuritamiz deydigan paytda u yaxshi. Lekin zo'r bo'lib shundoq eplasangiz, tayyor narsaga osilib olib, qarindoshingiz hamma begonadan ko'ra ko'proq narsa kutadi-da. Ishingiz zo'r bo'lsa, okam qilib berishlari kerak, mashina okam qilib berishlari kerak, to'y okam qilib berishlari kerak, uchastka deydi-da. Shuning uchun qaysidir nuqtada bu narsaga ham nuqta berilgani bor, demaydigani bor. Qo'yish kerak. Ajdaniyani boshqarish to'g'ri narsa-da. Biznesda to'g'ri ajdanni boshqarish kerak. Ufqoda kelishilgan narsa, lekinchi hatto okukada ham, hatto ota-onada ham kirishda kelishilayotgan narsani mamodo, sujon, daje xodimlar bilan aytaman. Alloh nasib qilganicha ishlaymiz. Bir kunmi, bir haftami, bir oymi, bir yilmi, 10 yilmi bir kun kelib chiqish, kirish bo'lganda chiqish ehtimoli bo'ladi. Sanda ham huquqi bor, menda ham huquqi bor. Shuni kelishaylik. Bugun kelib aka menga duo, men mazza qilmadim, baraka topmadim, yo men ko'chada bundan yaxshiroq imkoniyatim, taklifim bor desang, yorug' yuz bilan duo qilsang, xodim bo'lsa ham, o'quvchi bo'lsa ham, ajrashaveramiz o'sha kundagi ob-havosini kelishib, kelishilgan va'dalar bo'yicha chiroyli chiqish qilib, keyin nima qilaveriladi? Yoki men ham ko'nglim to'lmasa, men ham aytaman, men ko'nglim to'lmayapti. Bu yog'iga haligi adolatli narsa bo'lmayapti deydigan narsa etib qo'yilsa, shunda bu ana u narsaga silka qilingandagi narsa bo'ladi. Xo'p, hozir soatimiz hali 8:15 bo'pti. Bu yoqda endi mana bularni aytdik.
Endi sizlarning savolingizlar bo'yicha o'tish chiqamiz. Yaqinlar nozik jihat ko'ngil, ha, mana hozir aytdik. Okukalarda ham biz hatto Hasan akam bilanmi, ukam bilanmi kelishilgan. Jiyan qarindosh bo'ldi, kirayotganda kim qanaqa pul bilan kiradi? Kim qanaqa kuchli tomon bilan? Chunki faqat pul emas-da. Ba'zida pul, ba'zida kimni kuchli joyi qanaqa? Chunki masalan, infaktor 0 pul bilan boshlandi-da Hasan akam bilan. Aslida pulni ham narxi bor, odamni ham narxi bor. Prosta o'sha odam yetmagan paytda sherik bo'lamiz, yo pul yetmagan paytda sherik bo'lamiz-da. Pulim bo'lsa, shu odam bilan sherik bo'lmasdim, shunaqa odamni olardim. Pulim bo'lmagani uchun ke sherik bo'linglar, issiq sovuqga deysiz, o'shandan sherikchilik qiladi. Yoki xuddi shunaqa odamni ham bugun undan-da zo'rroq, boshidan-da ko'proq qilgan odamga pulni beryapmiz-da. Narxi bor, bugun o'sha pulni bera olamiz. Chunki odam bilan ham boshqa nimalar bilan ham bo'lishayotganda mana sen ketsin, sen o'rningga sendan zo'r rahbarlar narxi nech pul? Mana bugun men upravlyayshiy partnyor usulovna qarab pul olmayapman-da. Normalni isполнительный direktor narxi 100 so'm bo'lsa, usulovnaga kimdadir 1 million, kimdadir 5 million, kimdadir 10 million, kimdadir 50 million. Shuni pazvolat qila olsak, yo shu pulni ertaga senga beraman, yo boshqa joyga beraman. Sherikchilik paytda bo'ldi, men o'shani olmaslikka tayyorman, boqmayman deysiz, u kapitalizatsiya yig'iladi-da. Keyin ma'lum bir paytdan keyin nolga kelgandan keyin pulga chiqqandan keyin og'ayni aktivimiz noldan boshladik. Bugungi kunda primerni 500 ming dollarlik narsa tikib qo'yamiz. Endi bugundan boshlab hech qanaqa obligatsiya bo'lmasa 5 ming topayotgan bo'lsak, 2 ming rasxod bo'lsa 1.5 ming, 1.5 ming olamizmi yoki darshada investitsiya qilamizmi degan narsa asosini, liniya so'zini ketadi. Endi biz mana hozir shu yerda turamiz, men aytaman, u baraka topkir. Anulardan chiqdik, tezroq bu biznesdan ham operatsionkadan chiqinglar deyapman. Uje mana shu biznes apellyatsionkasini tizimga qo'yinglar. Men bemalol bir oy, 2 oy, 3 oy Germaniyaga boraman, boshqa joyga boramanmi? Chunki bizlar ledokol bizda-da, sazdayom idiom dalch, sazdayom idiom dalch. Luboy uspex orqasida yo to'g'ri yo noto'g'ri qarorlar. Har kunga u yoki bu tadbirdan keyin bitta checkpointga kelgandan keyin Husan aka bilan bitta aylanamiz-da, men bundan ko'ynimiz to'ldi yoki men bundan to'laman. Har kun qanaqadir holat bo'lsa qaror qabul qilamiz. Yangi loyiha tug'ilyapti, nima qilamiz? Ishlaymizmi, ishlamaymizmi? Chunki to'g'ri va yoki noto'g'ri qarorlarimizning natijasi biznesimiz muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Mana hozir Hasan akam u yozdan beri aytadilar. Husan, mana biz infaktor Hasan Husan, mana teng 50 yillik sherigimiz. Rasxodiga ham teng sherigimiz. Hasan akam ham ideyani ko'p beraveradilar. Hasan aka gap yo'q. Loyihani puli bunga yetmaydi. Hozir mana ana kuni gruppaga yozdik, infaktor yangi zalni ideyasini qildilar. Vxodnoy bilet, arenda joy. Vxodnoy biletni o'zi 100 ming dollarda. Chunki to'y-to'ydek bo'lsin qilarlar-da masalan. Ana mana bunga o'xshab minimum 200 million ketadi dedi. 500 million faqat remontiga sarflagan bo'lsak, primerni plus minus 1 milliardni atavering, yetmasa qo'sharsiz bilan bismillohni boshlaymiz. Mana birinchi qiladigan ishimiz tavakkal to'alloh, bismillohir rahmonir rahim deymiz. Xudo o'zi yo'lni ochursin, men ishonaman. Nasib qilgan bo'lsa iyunmi, iyulda ochilishiga yangi joygacha boraylar deymiz. Shunga o'xshagan narsa ketaveradi. Endi shunaqa nimaga kelgandan keyin bo'pti, loyiha pulini topsin, texnikasi o'ziniki bo'lsin, mana hali Toshkent telekanalidagilar baraka topsin. Bitta shularga bitta qarsak chalaylik, chunki infaktor ko'pchilik nima qilishiga bu yigitlarni, bu komandani nimasi hissasi katta, lekin biz aytdikki, bir kun kelib televideniyadan ham mustaqillikka chiqishimiz kerak. Sababi soqolli mehmonni chaqirsak mumkin emas desa, palonchini gapini kesib tashlasa, kompaniyani nomini aytsa kesib tashlasa, biz mustaqil bo'lishimiz kerak. Gap yo'q, sizlarga yaxshiligingizga qo'ldan kelgancha esdan chiqarmaymiz, rahmat deymiz, любой moment qo'llaymiz, lekin biz montajyorimiz ham, operatorimiz ham, dizaynerimiz ham, zalimiz ham mustaqil bo'lishi kerak. O'zini pulini topish kerak, loyiha rivojlanishi kerak. Mana hozir 100 ta odam sig'otgan bo'lsa, biz mayli 1 million ta o'zbek bilim oshishiga sabab chiqsin, xudo, chunki Xudoga shukr, rizqimizga yarasha bor. Qolgani u yoqqa Alloh roziligi uchun deydigan narsa, ajri ustozimiz Fozil Qorakam dadamizga borib tursin. Paka hozircha o'zimiz cho'nchigimiz to'q, qolgani mana shu millionlab insonga ketsin deydigan niyat dvigit qilardi, lekin aytardikki, ham savob bo'lsin, ham daromadi bo'lsin. Ham ajri, ham barakasi. Ham ajri. O'shaning uchun duo qilganda aytamizki, Alloh ajrini bu dunyoda ham, oxiratda ham nasib qilgin deb niyat qilamiz. Hozir Hasan akam aytayotgan mana menejmentda sistemaga keltirish savolini berdinglar. Biz aytamizki, xo'p, Hasan Husan hozircha oyoq bola chaqa hali yurib ketgungacha boshqaraveramiz. Hasan aka siz bu yoqiga qarang, Husan bu yoqiga qara, bolalarni sekin-sekin ko'paytiramiz. Lekin aytamizki, ertaga hatto infaktorda ham boshqa bizneslarimizga o'xshagan rahbar bo'lish kerak. Balki mana shu yerda hozir video YouTube orqali ko'rib turganlar, siz kandidat bo'lishingiz mumkin yoki bizda infaktorga rahbarlikka sekin kandidat tayyorlaymiz. Lekin o'sha ham Mamutdan chiqsin deyapman. Hasan aka ko'chadan deganlar, yo'q, bizani qadriyatimizga tushsin.
xuddi biz pul kelmasa ham qilgandek ichkaridan shunga loyiq bolalar bo'lsa gap yo'q. Ertaga 1000 dollar olsa ham bizga nejalki, 2000 dollar topsa ham nejalki deymiz. Bu sistemaga keltirishimiz kerak. O'shaning uchun Odil akam bilan botini qilamiz, finans uchotini, kadrlarni boshqaruvi, chunki borgan sari biznesingiz o'sgan sari, hozir mana 20-30 ta bola bo'ldim, уже sistema bo'lish kerak. Отдел продажи бор, операторлар бор, монтажёрлар бор, проектга қараватты, қизлар бор, бухгалтерия бор, кадрлар бор, ҳар биттасини ичида, хўп, ким бор ичида старши? Oddiy assistentdan boshlandi, keyin boshqa bo'ldi, keyin sen rahbar bo'lgan, 500 ming bo'ldi, 1 million bo'ldi, 1.5 million bo'ldi, 2 million bo'ldi, oyligini berdi degandek, keyin ham botga rahbar tayyorlaymiz-da, hammasini funksiyasini sistemaga keltirib bo'linadi. Mana biznesda shunaqa psixologiya. Endi maqsad bu primer qisqacha zoominga chekindik. Oilaviy biznesda ham bizda mana bu zadacha bor. Shu zadachaga yo'naltiraveramiz lubo ishlarni. Struktura, hattoki bizda bugun oilaviy biznes bo'lsa ham bugun KPI'miz turibdi, shu yil oxirigacha bizda biznesdan chiqib, mana hozir DX ga bormayman, DL ga bormayman degandan keyin 1 yildan keyin oka sog'inib qoldik, ko'rinmayapsizlar desa ham, mana shu yerda bizga xohlagan, bizga bir marta yaratgan sistema tizimli ishlasin. Zafar akam hech qaysi karzinkaga bormasalar ham 35 ta, 55 ta nechta karzinka bo'lsa ham samarali ishlagandik. Bizda videali bormaydigan zo'r, bizasiz zo'r ishlaydigan narsaga spesialni nima qilamiz. Endi yana bitta-bitta bularga o'tamiz. 5 minutdan keyin kofe breakimiz vaqti keldi. 5 minutdan keyin kofe break, bugun odam nisbatan kam bo'lganligi uchun shu yerda mehr ko'zda qilib, shu yerda kofe break ketadi. Mana qaranglar, maqsadni oila bilan birlashtirish. Xuddi shu narsa, maqsadingiz to'g'ri kelsagina birga yurasiz. Majburlab ukingizni ham torta olmaysiz, majburlab xotiningizni ham torta olmaysiz. Majburlab ota-onangizni ham torta olmaysiz. Agar birga yonsangiz, birga dvigit qilsangiz, haligi if gori if radosti deydi-ku, agar to'ldirib tursa, hatto ayolingiz adasi siz zo'rsiz, bosing gazni desa, men hali ayolim aytib turadi. Men agar siz uyda hali o'g'lim Angliyaga ketganda o'g'limni spalnisi bir 55 kvadrat. Shu yerda studiya qilaman deb divanini sekin tushirsam, sekin to'palay boshlandi. Men hozir ertaga har safar 15 ta televideniyadan odam olib kelib qo'yasiz mana uyimga dedi. Bor endi dedi, keyin o'sha Delini podvolini siz nima qilding? Menga rahmat deying deydi haligacha. Men haydamaganimda yurardiz hali ham uyda o'tirardingiz deb. Aytmoqchi bo'lganligim, bosing gazni desa zo'r bo'ladi desa ham, mana bu ham oilaviy faktor zo'r bo'lishi. O'shaning uchun oila bilan birlashtirish, agar shu g'oyangizni oila qo'llasa farqi yo'q. Xolami, jiyammi, tog'ami, okami, ukami, ota-onami unda birga yurasiz. Qo'llamasa unda yo'l boshqacha, u idealni yo'li yo'q. Hatto bizda bugun o'quvchilar yo'li boshqa. Nimada bir yaxshi ibora borki, poddershka bo'lsa, oddiy kichkina g'oya ham katta loyihaga aylanadi. Poddershka yo'qolgan kun katta loyihalar yo'q bo'lib ketadi dedi. Взаимно уважение, взаимная поддержка degan sinergiya. O'shaning uchun oilaviy biznesda siz bilasiz. Okingiz bilan zo'r chiqishyapsizmi, ukingiz bilanmi? Otangiz bilanmi, onangiz bilanmi, opangiz bilanmi, singlingiz bilanmi, o'g'lingiz bilanmi, qizingiz bilanmi? 1+1=11 bu yerda bo'ldi, 1+1=11 DX'da ayolim bilan bo'ldi. Bu o'sha 1+1 natijasi bugun sizlar M-faktordan yuzlab minglab insonlar. Chunki bu M-faktorga o'xshagan loyihani men undan 5-6 yil oldin eng qadani Kirill Altman qilgan shkola dizayneri yo marketologi deganda ham qilganman. Xursan bo'lmaguncha u bir baraka bo'lmagan. O'sha paytda Nastya bo'lardi, Aleksandra bo'lardi, Alex shogirdlarim bo'lardi. Zo'r bo'lib ketsa o'sha payt bo'lardi. Значит, men bildimki, faqatgina meni g'oyam 3-4 ta zo'r entuziazm shogirdlarim bo'lgani bilan o'zini oqlamagan. Birinchi zarba, ikkinchi zarba. Har doim yaxshi ko'rgan bizni. Har doim shu ishni sotsialni bo'lsa ham pul kelmasa ham qilgan bizni. Lekin baraka qachonki oilaviy biznes bo'lganda bosamizmi, bosamiz. Zaimni kompromis bormi? Bor. Urushib turasizlarmi? Izzat aka, shu yerdamisiz? Esidan bir marta syomka paytida Husan akam qanaqa kalla qo'yibdilar. So'kib ham ketadilar syomka paytida. Bular hayron qoldi. Yo 3-chi yo 4-chi syomka kuni men savol beraman, tap etib qo'ydi. Men ham borman bu yerda, o'y deyapti. Boyadan bir mundoq qilaman, faqat sen savol berasan deyaptilar-da. Demoqchiman, kerakmi men so'kaman, kerakmi u so'kadi. Oilada ham ayolim bilan janjal bo'lsa, faqat ichib emas bo'yicha janjal qilamiz. Agar gapimiz qochsa. Xudoga shukr, axirlik qadriyat bor, lekin qaysidir holatda bo'lsa, baraka topkir, bo'ldi qilsang-chi deydigan narsa bo'lsa, yaxshi tashvish, gapimiz qo'ymaganda bir nima qilamiz? Eding, seni sal kalla qo'ysa, men past turaman, men kalla qo'ysam jim tur, hech bo'lmasa aytib oling, quloq rasmini qil deyman-da. Ba'zida mana shu yerda sizlar hammanglar live da ko'rayotgan narsani, bir ikkita videolarni
Sharm el-Sheyxda ham bir hafta 10 kunlab hamma dam olgan bo'lsa, kechagi pipiga o'xshab. O'tirib bu fikrni aytsam, bo'lmaydi dedi. Rasa so'kib ketuvdim. Sharm el-Sheyxda xapalashib qolgan biz. Так что xapalashish bo'ladi, kompromissga. Sразу kelishib qo'yinglar. Trezvi paytda bilib yoki bilmay men seni xafa qilsam. Sen beni kapa kısay, bitti adam trezviroq, bitti adam emotsiyada bo'ladi, sal pas ketiş. Çünkü yo jahl ustida, yo kapchilikda, yo baqir chaqirda bir narsa bo'lib qoladi. Endi amira turaverasan, xo'p deb turaverasan, bilgin shu nimani chiqarish kerak degan kelishuv bo'lgan. Bu kelishuvlar president, mana bunaqa holatdan keyin 2 kundan keyin xulosa qilamiz. Agar bu dalshi ketsa, shunga shunaqa holatda bunday yo bunday qilmasak, kichkinagina narsada yutqizib, katta narsada yutamiz. Kompromiss qilgin deyma. Shu kichkina narsada ikkalamiz qaysarlik qilsak, katta ishlarni beliga tepamiz degan ma'no, hattoki ayolim bilan ham kompromiss bor. I boyagi semeyni sovetdagi 2 kishidan ko'ra 3 kishining ko'pligi, hattoki mana en faktorda turibsizlar, dekisda 2 kishidan tashqari neytralni anaqa razvitiyga mas'ul Husan aka 3-chi balansni bajaradi. Husan aka, Hasan akam, mayli men ayol, siz erkaksiz, sheri deb necha marta aytsam ishing bo'lmasin, ishing bo'lmasin, ishing bo'lmasin deb shar yorildi. Yana hozir bir oydan keyin o'zlariga kelinglar, yana boshlaylar degandan keyin 400 mingga tushdi, 400 ming dollarga tushdi. Hasan akamga necha marta aytganman, men shu ish qilmayman, men ayolman, chustvat qilaman deganlarda mashinalar podarka qilib yubordilar, men bu 20 minglab, 30 minglab yangi yil bayramlariga, boshqa-boshqalarga shedirlik qilarlar. Kerak emas desam, ishing bo'lmasin dedilar, chista ayol psixologi bilan er psixologiyasi kedi. Kim nimadan keyin kelishuv bo'ldiki, Hasan aka finansga vaqt aralashmaysiz. Mabodo bu narsa bo'lsa, shuna Husan akaga silki qiladi, Husan dabro berib, ikki kishini dabrosi bo'lsa, mani gapim to'g'ri yo noto'g'riligi hal qiladi. O'shaning uchun manaman degan xodimlar kelib, u bu narsa bo'lib, finansga aloqador narsa kulib turaman, men faqat ko'k choy damlayman. Bu mani kompetensiyam yo'q, bu bilan temasi deyman-da. Finansiy manipulyirovat qila olmaydi. Finans va strategik vaprosda Husan aka, "Oke, qo'ysangiz-chi?" dedi. Qo'yamanmi, qo'ymaymanmi, bu Husan akaning kompetensiyasi, kelishuv bo'lgan. O'shaning uchun odamlar biladiki, Tvorskiy kreativni boshqagan manman. Manipulyatsiya holatda ayolim bilan nima bo'lganchi, 3-chi litsoni spetsialni strategik konsultant yo boshqa finansiy va bezapasnost masalalariga Husan любой время kelib, meni qarorimni atmen qilishga haqqim borligi bilan 2016 dan keyin bular bunaqa kirgan. Xo'p, yaxshi ketyaptimi? Bitta qarsa ichalinglarchi hozir. Ha, endi davom ettirishimizga yaxshi sharoit bor. Hozir soatimiz 8:33 bo'libdi.